6.5 shiday. 6.5, 6.5 bo'pti kunjara. Шаш бист иҷада ина. Бо ина шаш бист. Чанду ака? 6 20, 6. 6 сумаем аст, а? 6 сумаем дора. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka ukalar. Mana bugun biz Eshik Sattar mol bozorida съёмка qilamiz, nasib bo'lsa. Hozir savdo bo'lgan ho'kizdan съёмка ni boshladik. 16 400 ga savdo bo'libdi. Assalomu alaykum, бародари азиз, подписчики муҳтарам, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз мо навора сар кардем ай молбозори Ешбек Саттор. Ай савдо шудаги буқа 16 400 сум савдо шудаги. Ина буқаро тамошо кунед ва хабар. Арзиш дора, надора. Нав савдо шид. Пулша дод. Ҳа, якта якта лайкҳоро бизанед, комментарий хуб бинависед. Фақат подписаться ро фаромӯш накунед. Мо ҳаракат мекунем, барои шумо видео мекунем. Ина ду буқара ҳозир савдо дора. Xayr aka, nechiga chiqdingiz? 32 ming so'm. Har ду буқара 32 000 сомон пурсидан надодаестай. Савдо дора ҳозир. Ини ду буқа арзиш дора, надора? Fikratон дар комментария. 200 beraman deb bir. Yarim yarim. Har ду buqa 32 mingga mana Toyir aka savdo qilyapti, bermayapti mana shu ikkita ho'kizni. Ey! Baho bermayapti. 35 ham bo'lmaydi deb turibdi. 35 ham namешава мега ҳардуш. 35. Моли хонаga будай. O'zing qarama, bir qarama, Ismoil. Mana, hurmatli obunachilar, yana savdo bo'lgan ho'kiz ketyapti. 16 000 savdo shidina. Qadish pastaylik. Ина я буқаи калон савдо шудагӣ 19 500 сум савдо шуд. Нав. 19 500 ga savdo bo'ldi mana bu qiz. Bo'ylari ham uzun mana. Ina. Ина папчика ази я буқаи дигар соҳиби 16 000 сомон гуфтаестай. Бо муомила дора мега. 16 000 сомон deyap, yana muomalasi bor. Bozor ягон чӣ кадан? Бозор 14 000, 13 14 то 14 300. То 14 300 бозор кадаги. 13.5 ҳам кадаги. Ина. Ина папчика азиз, ду сия буқа. Ранги сип сия. Ҳар душа 32 000 мега. Ина ира. Бозор чанд шикадан бозор? Бозор чанд када эста? Бозор 28 500. Ҳар душа? Ҳар ду. Ҳар душа 28 500 бозор кадаги. Ина ай параша. Jalol Jamil. Ha, kishini beraman, azon kishini beraman. Azanjoycha yo'q. Mana bu yerda yosh ho'kiz. 11 ming somon deyapti egasi. 11 000 somon kutaysan. Nechi so'rayapti bu? Bozor nechi so'radi aka bozor? Bozor 10 200 so'm qilyapti. Hozir. 10 200 so'm bozor kadaysan. Men qara. Hozir. Hech pul berasiz. Bo'ldi, bering, men qara. Bitta gap gapiring. Juratda o'zini shuni aytdim. Yo'q, mayli. Nechi pul ekan aka? 12 000. Yine işe boşa 12 000 kutaysan so'yibish. Hali yosh ana. Bozor чанд кад бозор таға? 9 000? 11. Bozor 11 000 кад меган. Mana, hurmatli obunachilar, bu yerda yosh yosh ho'kizchalar bor. 8,5 dan deyapti, cho'ni ham. Bir joyda. Bozor nechi qildi? Bozor hali qani? Narx qani yo'q, a? Bozor hali napirsiday. 8,5 hazori kutesday. Farsi buxar, cha, yosh hanoli. Qadisham pastday. Ина пачка аз ғинajinora мепурсем. Ина yosh ham. Ина иша якумгиша 9000 desa 9000 somon deyapti. 7,5 dedingizmi? Haftaning mazur mayda shakl. Bozor so'rami bilan? 65 60. Ина maydasha 65 pursidagi. Uni-chi? 85. 85. Ina isha kursidagi yakimgishi. Yosh hanoli. Ина дар иҷа як гунажини дигар 8,5 ҳазор гуфта соҳибиш. Бозор so'rami? Nechi so'rayapti? 6,5 bozor kursida istadi. 6,5 bozor so'rayapti. Чанд сум буда гунажини таға? Чанд сум буда? 10,5 ҳазор ина гунажин. Зоидаги нест? Ягон бор зоидаги нест. Бозор 92 кадай та. Чанд сум таға гунажин? Tag'oy чанд сум? Siznikimi? Nechi pul ekan? 10,5 deb turibdi. 10,5 ҳазор gufta istaysiz. 10,5 deb turibdi mana. Bozor so'ragan ema? Bozor narxi 87 bozor pusidagi. 87 bozor so'ragan. Ina pachka aziz, Gunajino. 10,000. Bozor 8,5. 8,5 ҳазор bozor keldi. Necha deyapsizlar? 10,5. Bozor 10,5 ҳазор kadaysa nemish. Egasini 11 deb turibsizlarmi? 11,5. 11,5 ҳазор gufta bozor 10,5 kadaga. Ina isha 8,5 bozor kadaga. Har dush g'unajina. Ina g'unajina 8,5 ҳазор gufta 8,5 ming somon deyapti. Bozor chand kada? 7200, 300, 7 то 7,5 kadaga. Ina papchikazi yashivit. Bug'iz buday 9 moh ast bug'iz seta zoydagi. Чормиш мешава? Чормиш мешава. Ҳозир ай қафошам съёмка мекунем. Ина иша карпатам я съёмка кунем. Ё оча бача, а? Оча бача 28,000 сомон. Чандим гусалаш бар? Дуюм гусалаш ина. Гунажин чанд? Гусалаш гунажин. Чанд қа шер дора? 8 литр шер дора. Иш карпат. Ина иш швид. Ина иш швид будай 9 моҳ. 9 моҳа боғазай меган. Ира чанд гуфтед? 40,000 сомон меган. 40,000 сомон. Aql o'ladi aytib qo'yay. Ина pachka aziz. Shunda ichini o'tkazadi, kezdesini chiqaradi. 25,000 25,000 guftasda. 25,000 somon. So'yibish guftasda. Xo'p, nechinchi bolasi aka? Xo'p, hurmatli obunachilar, 5-bolasi bozor 19,000 somon narx qilibdi. 19,000 somon bozor narx kadaga. Cho'chosh. Ho'kizchama bolasi. Salash boqacha. Anjum. Qancha zoydagi edi? Anjum shahri. Yana подписчики aziz. YouTube tomosha mekaday постоянно ham подписчики xidmon buday. Yana съёмка kadaymi? Gova 32,000 guftida. 30,000 buday ha. 30,000 chandim gusalash? Seyim gusalash. Gusalash boqacha. 15 litr şir. 15 litr şirmiga. Yana Zarbezda peshish binat bobek. Bobish mebinam miga aynan. 30,000 somon deyapti. 3-bolasi. Bozor chand qad? Ko 27 taka. Бозор то 27 000 кадаге. Ина пачка азиз, ёвача бачаи дигар 16 000 сомон соҳибиш гуфтаиста будай. Nechinchi bolasi? Bilmayman, to'rtinchi bola. Bozor 15,5 qilyapti. 15 so'ramizmi? Mana bu 15 ming somon narx qilyapti. Bermay turibdi egasi. 15 000 somon narx kadaysa inamay akam. Sohibi shunaqa deydi. Nechinchi bolasi dedi? 4-chi? 3-chimi? Sevimli salom. O savdo dora inajada. Salash bacha. E, g'inachina. G'inachina. Bo'ldi. Axir savdo shid. 15 600 so'm savdo shid. Tamom. Baraka shid. 700 bo'ldimi? 600 emasmi? 700 ha? Sen kel, savdo bo'ldimi? Ha, savdo bo'ldi. 700. Barakat top. 700 buday. Ha? 15 ming. Suti aniq 10 litrdan ziyod sut beradigan 15 700 sovsa bor. buday ina. 15 700 ga ketdi, ma baraka bo'ldi. Endi baxtiyor.